Bugungi mehmonimiz Doston Ubaydullayev. Birovga bir e'lon qilib, "Men san'atni tashadim yo tashamadim" degan joyim ham yo'q. Taqir-tuqur ketyapti avtobus dumalabdi. Yani ichida oynalar tars-tars boshlarimga tushyapti hamma yo'q. Jo'rabekov o'zlari uchib kelganlar Islom Abdug'aniyevich Karim samolyotlarida. Ijtimoiy tarmoqlar ahvoli, siz unda nimalarni o'zgartirgan bo'lar edingiz? Nimani o'zgartira olaman? Men butun dunyo o'zgartira olmayapti bu narsani. Xo'p, aziz yurtdoshlar, endi sizlar mamlakat zo'r bo'yotuvdi. Odamni bir-biriga yordam bersa qancha uysiz odam uyli bo'yotuvdi, ishsiz odam ishli bo'yotuvdi. Qancha yaxshi ishlar qilindi. Ayollarni hammasi chiroyli, bironta bir xunuq ayol qolmagan. Instagramda dunyo minbarni berib qo'ysa nimalar demasdim men, inoyatilla. Lekin shuni aytmaymanda. Ota sifatida qattiq qo'lsin. Ota sifatida qattiq qo'lman. 37 ga kirganimda otam olamdan o'tdilar. O'shandan keyin ulg'aydimda, ungacha men hali ham erkatoy bola ekanman-da, bunda o'ylab qarasangiz. Hayot zarbalari o'sha yoshlikda berib bo'lingan. Undan keyingi zarbalar qolganlar hammasi bir teng.